Assalomu alaykum. YouTube tomoshabinlari. Mana bugun biz telefonni kompyuterga telefondan internetga ulashni o'rganamiz. Ya'ni kompyuterimizni internetga ulaymiz telefon orqali. Qanday? Bu bilan mobil tochka dastur bilan, ya'ni faol nuqta bilan ulashish ham mumkin. U faqat noutbuklarda bo'ladi. Bizda Wi-Fi yo'q kompyuterimizda, ya'ni mana bunday kompyuterlarimizda. Mana bunday kompyuterlarimizda qanday ulaymiz? Ya'ni bularda Wi-Fi yo'q. Buning uchun bizga mana bunday kabel kerak bo'ladi, ya'ni USB kabel kerak bo'ladi. Bunisi darsimizni boshlaymiz. Demak, USB kabelimizni ulab olamiz. Mana. Va buni telefonga ulaymiz. Mana shu ulaganimizdan keyin mana shunday ruxsat ber deb so'raydi. Ruxsat berish tugmasini bossagan bo'ladi. Bu telefonimizning xotirasidagi narsalarga telefon kompyuterimizdan kirishga ruxsat so'rayapti. Demak, ruxsat berib o'ramiz. Va mana ko'rib turganingizdek, zaryad o'y boshladi USB kabelimizda. Sizni bu zaryadlamaydi, ko'proq ma'lumotlar o'tkazish uchun kerak bo'ladi. Ana endi buning uchun birinchi qiladigan ishimiz biz internetni yoqib olamiz. Mana o'zimiz telefonimizda internetni yoqamiz va mana bu nastroyka, ya'ni sozlamalar bo'limiga kiramiz. Sozlamalar bo'limiga kirib, mana birinchi turgan ulanishlarga kiramiz. Mana ulanishlardan mobil faol nuqta bog'lanish degan mana bunga bosamiz ana. Va mobil faol nuqta bluetooth bog'lanish, biz USB modem bog'lanishini bosamiz mana. Bo'ldi. Bundan bosib qo'yib, xohlasak shunday tursa ham bo'ladi, xohlasak chiqib ketsak ham bo'laveradi. Mana endi telefon bo'ldi, qo'yib qo'yamiz. Shu bilan kompyuterga o'tamiz. Mana kompyuterimiz ekraniga o'tdik. Telefonimizdan USB modemni bosganimizdan keyin hozir biroz kutib turamiz. Mana bu joydagi mana X o'zgaradi yoki mana shu internet belgisi bo'ladi. Shunda yoki undov belgisi yoki bo'lmasa mana X belgisi yo'qoladigan bo'lsa, demak bizda kompyuterimizda internet ishlayapti. Mana ishlab boshladi, mana yo'qoldi. Demak mana bu Google Chrome brauzerimizdan internet kirib ko'ramiz hozir. İnternetimiz işletmeyen tekşif kuramız. Demek ki durulge. Misal için kün nokta üzde kursa gelin. Bu adı. Kün nokta üz. Uzbekistan'a bana bu. Demek ki internetimiz bana işle yaptı iken. Demek ki itibarlarınız için de rahmet. Bana demek ki internetimiz işledi. Demek bu kompyuterimizda Wi-Fi bo'lmaganda yoki Wi-Fi qurilmalari bo'lmaganda oddiy bitta telefon bilan USB kabel orqali internetimizni ishlatishimiz mumkin. Qachonki bizning kompyuterimiz eski versiyasi bo'ladigan bo'lsa, mana shu usulda qo'llasak bo'ladi. Agar internetga ulanmay bizda modem bo'lmasa yoki bo'lmasa bu kabel, internet kabellar bo'lmasa, mana shu usulda ham internetni ishlatib foydalanishimiz mumkin.